Nurafshon shahridagi prezident maktabida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi Toshkent viloyati bo'limi bilan hamkorlikda kitob beminnat ustoz mavzusidagi ma'rifiy uchrashuv tashkil etildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Uchrashuvda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi, O'zbekiston xalq shoiri Sirojiddin Sayyid, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi Toshkent viloyati bo'limi rahbari, O'zbekiston xalq shoiri Mahmud Toir ishtirok etdi. Adabiy tadbirda shoirlar o'z ijodidan she'rlar o'qishdi. Bugun biz shoirlar bilan dildan suhbatlashdik. O'zim ham she'riyatga qiziqaman. Ularni she'rlardan parçalarini eshitib to'g'risi ham ta'sirlandim, ham she'rda nimalarga e'tibor berish kerakligini o'rgandim. Adabiy tadbirda yoshlar uchun yaratilayotgan yangidan-yangi imtiyoz va imkoniyatlar ularning yuksak axloq va kuchli bilim sohibi bo'lib yetishishlarida muhim omil bo'layotganligi ta'kidlandi. Ertamizning munosib davomchilari uchun O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi tomonidan badiiy adabiyotlardan tashkil topgan kitoblar jamlanmasi ulashildi. 5 muhim tashabbus doirasida kitobxonlik yo'nalishlari bo'yicha maktabimizda turli xil ko'rik-tanlovlar tashkil etib boriladi. Bulardan eng yosh kitobxon tanlovi, kitobxon o'quvchi tanlovi va turli xil viktorinalar o'tkazib boriladi. Bugungi uchrashuvdan o'quvchilarimiz o'zlariga juda ham ko'tarinki kayfiyat olishdi. Ular tomonidan maktabimiz uchun sovg'a tariqasida berilgan minglab kitoblar albatta o'quvchilarimizning kelajagiga xizmat qiladi degan umiddamiz. Uchrashuvda yoshlikning rangor fasli, shijoat va intilishlar pallasining qadru bahosi haqida so'z bordi.